Bilimsizlik bizani asosan qo'rquvimizga sabab bo'ladigan narsa bilimsizlik. Hayotingizga xavf tug'diradigan holatga tushib qolsangiz, butun umringiz ko'z oldingizga o'tadi. Shuning uchun avvalambor qaysi yo'nalishda qanaqa biznes plan qilishdan oldin shu yo'nalishni chuqur tushunib yeting. Assalomu alaykum barchaga. Mana biz Nukusdamiz, Qoraqalpog'istonda biznes marafon bo'ldi. Marhamat.